Tekis barobar qilib 90 million beraman. Ya 100 ga qimmatli bilaman. 90 million naqd pul beraman bersangiz. Bitta kapot qo'yaman ham. Agar oluvchi o'zi qo'yaman desa, farqi yo'q. Shu olib bitta kapot qo'yadi lekin. Buni ichi ham ayrilganda. Qilaman desangiz, 600 dollar qiladi. Родной qo'yaman desangiz, ha. Родной bo'ladi. Agar bunaqa qilaman desangiz, 2 million ketadi. Kecha Instagramga qo'ygan videomni ko'rgan bo'lsangiz, men ololmadim, 99 qilib beraman dedi, avtomatini. 95 million bo'lsa qolsin menga dedim. 99 bo'lsa ana soting dedi. Keyin nomeri bilan qo'yganman o'sha Cobaltdagi. Kechagi videoni kim ko'rgan bo'lsa. Shuni avtomati. 2020 ni avtomati, 100 qancha yurgan, краска tomonlama gaplashaman desangiz, holat tomonlama ikkovi men mana buni kapot qo'yiladi, uqlab uqlab ikkovi bir qilib qo'yadi. Agar mana qilib berib, chiroyli qilib bersa, uni ham men nomli bo'ladi. Men qilib Ya beraman. Qilib bergan, qarang, siz bitta narsada. Do'st, Aka, aka, yo tushundim aka, lekin mana bularni borki, qarang, o'zi qasnovda, qasnov, tushundim, usta usta hamma narsani qiladi. Lekin mana buni qilgandan keyin bu 1,5 kilo шпаклёвка li kapot bo'ladi-da. Bu qasnov ajra ayrilib ketgan, mana qarang, aka. Mana. 600 dollarlik kapot qo'yildi. Hech bo'lmasa Xitoy kapot qo'yish kerak. Qo'yib sepish kerak. Bu Yangi kapot bo'ladi. Ichini ko'rgan odam biladi. Buyoqqa yo almashmagan, ichi o'tgan, рихтовка qilgansiz. Yo рихтовка qilingan, yana qilish kerak buni to'g'rilab. Boshim og'riyapti. Undan ko'ra bitta 1 million 100 ga bitta kapot oling, Xitoy kapot, o'shani sepganingiz yaxshiroq bundan ko'ra, aytadi usta o'zi. Buncha bunga mehnat qilgancha. O'shanga qarang, oddiy bir misol, Instagramga turibdi, 99 million bo'lsa sotaman deb nomerini qo'yib qo'yibdi avtomatini. Shuni avtomati. Men ololmadim, 95 gacha so'radim. 99 million qimmatli qiladi dedim, keyin nomerini, egani o'zini nomerini прямо qo'yib yuborganman. Instagramga turibdi, kechagi video. Ko'p ko'p ham orqaga qaytish shart emas. Ko'nglingiz yuzidimi bunga? Ochiqcha ko'ringda kamiya. Sizlar buni olgansizlar. Hatto ko'nglingiz 100 bo'lsa, men aytib ko'raman, juda bo'lsa Instagramga nomeringiz bilan qo'yib beraman deyman. Sizga ham bir yaxshilik qilay. Chekkacha hurmat qilib kelibsiz. Lekin balalar yurmang bu mashina bilan. Ochiq katta. Ko'rib boraman deyapsiz, kecha kunni ko'rdingizmi? Mujikcha ko'ring. Shuni avtomati turibdi, kim bo'lsa 98 ga ham beradi o'sha odam. Men javob beraman. Instagramga nomeri bilan qo'yilgan. Kraskalar qanday? Краска si qarang, aka. Mana bu oldi eshikka sepilgan, oldi. Passajirni eshikka eslab qolganimda, passajirni eshik, orqa крыло pastga sepilgan. Sizniki vakuum bo'lgan, ot tepganingiz turibdiki, ana shu ot tepganmi, eshak tepganmi, unikini bilmayman. O't tepa aka. Unikini aytaman, sizniki otli aniq bo'ldi. Unikini nimaligini bilmayman. Краска qilgan keyin u. Tushundingizmi? Sizniki shunday turibdi. Ot izi bilan turibdi deydi-ku. Tushundingiz? Hozir endi siznikini qarang, undan u pashta o'shanda dedimki, sizniki mana kapot 100 talik yo sepib turasiz, yo alishtirasiz. 100 talik kapot bo'ladi o'ziniki. Lekin orqasi ham, misol, краска silsa пятно tushib qoladi unga ham. O'shanda ikkovi bir xil demoqchiman, tushundingizmi? O'sha misolga aytaman, u avtomat edi. Keyin 100 qancha yurgan? Ikki yurgan, yurmagan. O'shanga aytaman, hech bo'lmasa siz mayli, bir 100 million deb turing, aka. Insof sari bo'ladi sal. Man ololmayman 100 desangiz ham. Aytib ko'raman, birorta oluvchi bo'lsa, pulingiz kerak emas. Olgandan ham, sotgandan ham pul so'ramayman. Harakatini qilmayapsiz-da buni. Aka, so'rayotganim yo'q. Qo'yib beray 100 deb Instagramga. Men o'zim 100 million pul tikka ololmayman buni. Qo'yib beray, bir savobli ish qilay, to'g'ri tushuning degan maqsadga aytaman. Men buni 100 million sizga naqd bera ololmayman, menga qoplamaydi. Qo'yib beray хотя бы deyapman. Bitta viloyat, Qashqadaryo emas, 12 ta viloyat ko'radi. Qaysi bir viloyatga to'g'ri kelsa oladi mashinangizni, aka. Ishingiz qalb bo'lsin. Hech bo'lmasa bir 100 million deng, qo'yib qo'yaman 100 million nomeringiz bilan. Telefon qilsa, ma'qul kelsa bering kimga bo'lsa ham. Ochiq karta, aka. Xo'p, oldin shayxga aytaman, bu yoqqa kimdir olar. Bu yoqqa olmasa, aka, Instagramga nomeringiz bilan qo'yaman. Akalar, ko'ringlar, 2020 mexanika Cobalt. Xo'p, hozir данный момент родной mashin. Kapotlar mana shu o'zi turibdi, taxlab рихтовка qilingan. Bitta ot tepgan joyi bor orqa крыло siga. 100 million bo'lsa beradilar. Mexanika, propan qo'yilgan, dokumentga metan. Qarang. Metanni necha olib, propanni necha olib, metan qo'yib berasiz. Shunday bo'ladi endi. Xolos, mana shuni propan bilan ketaveradi. Endi metanni bor deb aytaman-da hozir, aka. 2020. O'ylab ko'rdingiz. Краска si yo'q, родной, 220 ming yurgan. 220 ming yurgan, lekin mana kapotlarni alishtiriladi baribir. Bitta ot tepgan joyi bor, vakumi bor. 95 millionga rozisiz, aka, 96 million sotaman. Faqat metan balonni, propanni metanga alishtirib berasiz. Chunki tepasi metan urilgan, metanni ichib, mana пробка lar uchun propan qo'ygan ekanlar, заправка lar. Sog' bo'ling, aka.